Assalomu alaykum qadrli obunachilar, Time Out kanali yana sizlar bilan. Bugun esa biz yana Kartal Detailing studiyada Otabek aka ustaxonalaridamiz. Hozirgi video qanaqa bo'lishini ichkarida bilib olamiz. Assalomu alaykum Otabek aka. Assalomu alaykum aka. Kartal Detailing sizdan xush kelibsizlar bolalar. Yana Time Out kam xush kelibsizlar. Charchamayapsizmi? Zo'msiz. Hozir mashinani ko'ryapsiz. Xato qanaqadir ayib topildimi bu yerda? Kecha mana qaragan. Ye. Qotib qoldi. Ya mana turzim, ye, qara. Qara. Kobultda kasal ekan kasalim bor. Ha, kasal hamma kobultlarda shunaqa demak. Buni apshikasini yechib, xudo xolasam. O'g'lim, davay, apshikasini och, ko'rasizlar. Походу дело hammasini ko'rib borasizlar. Buni obязательно men to'g'rilash uchun ideal. То есть ko'z bo'yach, bo'yamachga nima tanqib qo'ysam bo'ladi. Temirni qayerdan ichidan temiri bor, shuni sub qo'ysam bo'ladi. Nun bu vaqtinchalik bo'ladi. O'shaning uchun iloji boricha biz apshivkani ochib, noldan как положено qilib buni chiqarishimiz kerak. Albatta, mijozimiz xursand bo'ladi bu narsadan ko'rib. Qachisini ishlashga o'rganish kerak. Shu. Demak, yechamizmi? Albatta, yechiladi. O'g'lim, hammasini och. Azizbek, apshivkani yechgunguncha boshqa ishdan tomosha qilamiz. Keling. Gülcanım bu maşa kaşıda evvel ki yani en zor yaş koyun ekeceğimiz maşası. Bu maşıyla ki o lişli uzun ben asma otaklamam, iyi uzun kafalatını veremem. İlacı var için bu maşadan uzun polni, padrofka, keramika, hamasını uzun kubaramam. Hala nömer takılmadı, bu da kalırsa jitki siku hala katmadı. No, yaşta katsın, bu da kalırsa kem takoramam. Ne mi diyeyim sen Gülcanım? Xo'p, demak, bu har doim o'zingizga keladigan qarmog'izli mashinalardan bittasi. 2 marta, 1 marta keladigan mashina bu. Motorlarga ham yuvib-chayib tozalab qo'yishdi, aka xursand bo'lish uchun. Xudo xolasa, nima deyman? Keladi, xursand bo'lib minib ketadi. Именно bu mashinaga biz keramik sostav qilganmiz. Keramik sostavdan jitki stiklosini qilganmiz. Sababi bu oldin keramika bo'lgan. Buni bugun xudo xolasa jitki stiklo qilib berganmiz. Chunki yilda 1 marta, 2 marta qilgan paytda men gidropol bo'lsin deb jitki stiklo qilib beraman. Ko'ngilga yoqmasa keramika qo'yaman. Chunki bu mashinani 1 yil, 1 yarim yil kafolatni olganman. Har 1 yarim yilda keladi, mashina qilib chiqib ketadi. Xo'p, demak, hurmatli obunachilar, o'rtoqlar, biz sizlarga oldingi videolarda aytgandik, mana mana shunaqa mashina qilingandan keyin qarmog'imizda qoladi. Ketdi, eshikdan chiqdi bo'ldi emas, kelib qarmog'imizda turadi deb. Mana isboti buni. Mana shu mashina mana sizning qarmog'ingizda. Endi savol tug'iladi. Bu mashina qancha vaqtda siz oldingizga qaytib keldi? 1 yarim yil, 1 yil, 1 yarim yil bo'ldi bu mashinaga. Endi yana qaytib kelyapti. Mana 1 yil, 1 yarim yildan уже ikkinchi marta kelishi. Bu ikkinchi marta уже lyogkiy panelovka va kichik bo'lishi bu mashinani. Ну, yomon emas, yaxshi. Sostansiya lakokrasiya pokritsiyasi 123, то есть лакокрасиясы qalamdagi 123 bo'ldi. O'sha 123 dan pastga tushganim yo'q, sababi mazim haydasinlar. Ko'pchilik padrovka qiladi, apparatni o'zida birinchi etap apparatni o'zida kaskasi lakini tushirib qo'yishadi. То есть лакокрасиясы пакетиясына qandir qismga tushib pasaytirib qo'yishadi. O'shaning uchun bu mashina faqat men o'zim padrovka qilaman shogirdlarimdan biriga i o'zim qaramog'ini bo'lgani uchun akaga aytganman, hech kimga bermaysiz, hech kimga ko'rsatmaysiz, meni oldim kelasiz, men o'zim qilib beraman degan uchun postoyanno men oldim kelgan akam. Shu. Eng yaxshi ko'rgan mijozlarimdan bittasilar, bittalar. Xo'p, demak, ishni sifatini yaqinroqdan ko'rsak bo'ladi, menimcha. To'g'rimi? 1 yarim yil oldin qilingan mashina. Ha, 1 yarim yil oldin shunda tushunib bo'lish kerak qilingan, to'g'rimi? Da, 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 da. Bu hozir xudo xolasa shu kichik bo'lgan, shuni ham hozir qo'l tegyapti. Iloji bo'lsa qo'l tegmasin demoqchiman. Nu iloji boricha, nu nima deysizlar? Yana 1 yil, 1 yarim yil turaveradi shu mashina. Mana shu holatda xudo xolasa. Lekin yomon emas. Mashina sostansiyasi zo'r, bolalar. Azbek qilingan ishdan ko'ramiz ham, yuring. Kobultga qaytamiz-a? Ijonim, nima deysiz endi? Ha, уже tayyormi? Da, mana bu jana ko'rdingiz. Endi bu qanaqa buni to'g'irlashdi? Buni ko'rsatmaymizmi? Buni specialni mana bu uzun bo'lklari bo'ladi, ichiri ochiladi, apshivka bo'lklari olib, qattiq yechilib, joy-joyga taqiladi. O'zini specialni o'zini temirchasi i pruzinasi bor. O'sha joy-joyga qo'yiladi. Pruzinasi chiqib ketgan bo'ladi yoki temir chiqib ketgan bo'ladi. O'shaning uchun joy-joyga qo'yiladi. Ha, hozir demak joyi keldi bu, to'g'rimi? Ko'rdingizmi?
Hop, menimcha u ichkaridagi siz aytayotgan sxemani videoga olish imkoniyati iloji yo'q menimcha. Da, da, da. Lekin fakt o'shda bu mana mana shunaqa apshkani yechib qilinadigan ish bo'ladi, to'g'rimi? Da, da. Tushunarli. Albatta, bunaqa muammolar bo'lsa, aloqa chiqsanglar bo'ladi. Qo'limdan kelgancha maslahatni beraman, izohat tavsiyalarni beraman. Shu time-out'ga aloqaga chiqinglar bolalar. Bemalol xabar qoldirsalaring, ular aloqaga chiqib, menga ulanishib, bu narsani hal qilib berishga adamlar shala, badaqlayaman. Javob. Xudo xolisa, bunga qancha vaqtimiz ketdi shunda bu muammoni to'g'irlashga bizada? Vaqt ketsa-ki, 15-20 minut vaqt ketadi. Buni ko'p muammo emas, mana. Ko'rasizmi? Bu endi qilinadi bu tarafda. Ko'rasizmi? Tushunarli. Ko'pchilik bilishi mumkin bu narsani, ba'zi birlar bilmasligi mumkin. Hamma mijozlarga birdek biz ma'lumot beramiz. Agarda sizlar Cobalt'da mana shunaqa muammo bo'layotgan bo'lsa, mana nomerni qoldiramiz, kelsanglar, chiroyli narxlarda Time Out kanal nomidan kelsanglar, plus skidka va bonus. Bonus chiroyli qilib beramiz, xudo xolos albatta. E'tibor beringlar o'rtoqlar, skidkadan tashqari Time Out nomidan kelsanglar, bonus ham qilib beriladi sizlarga. Xo'p, Otabek aka, rahmat sizga ham. Qo'yinglarga shukr bo'ldi. Charchamang, salomat bo'ling. Obunachilar, sizlarga ham kattakon rahmat, vaqtingizni ajratganingiz uchun. Time Out bilan birga bo'ling, sizlar uchun izlanishda va harakatda davom etamiz.